Bu bizning bu Dusty Trip degan o'yinda birinchi marta o'ynashimiz. Azoblandik kattagina, kattagina. Lekin Meni haydamoqchi, bo'lmaydi. Pastga qara, pastga qara deb ana bitta toshni ustiga chiqib ketdik. Mana bunday qilsa nima bo'ladi? Voyda! Orqaga qaytyapmiz. Bilaman. Men burilyapman. Voy dod. Ish qilyapman. Ertak chiqinglaysan-da, manaka. Voy dod. Jimgina. Endi yo'lni kuzatib ketaman, qara. Ye. Hozir avariya bo'lamiz. Jimgina hayda. Men ham shunday chiqib ketayinchi. Avariya bo'lmay. Uuu, qilib ketaymi? Biror boshim. Voy dod. Man ish qilaman. Vallahi. Bosib ketdik. Yarim. Hayda, man orqaga qaytyapman. Bilmayman. Ada. Ye, rostdan bosib ketmadim. Hayda, hayda. Vallahi. Ay. Ko'rdingmi, bosib ketdim. Nima deb tashlayapti bizlarga? Zahar. Yetib kelmaydi qachon? Man bu yerda birinchi tashlashmi? Mana shu odamga gapirishimiz kerak. Abdu. Bo'ldi, tushib gapir. Nima deb? Talkni bosib tursang oldiga kelib o'zi assalomu alaykum qiladi. Asin eshak eshak. Shohrux mani qanday qiladi? Tiqilib qoldim manimcha. Nima deb qildim? Ana shuni qilding. Bor gaplash. Oldiga bor. Qani? Tomonda. Nimani bosaman? Bosib turmasmi? Bosib chirib ketyapti. Qolib ketaman. Yo'q, bosib yurib ketyapti endi. To'xtatib qo'ydim. Nima deydi? Malika, hozir urgandan keyin yig'laysan, Unda itar yubordi men tomonga. Malika, hozir yig'laysan Men urgandan tomonga keyin. itar. Men tomonga itar. Ana, yo'qol. Nima qilaysan hozir? Kavuchkallar. Bo'ldi, orqaga mindi. O'tirdi ya. Nima, mashina o'tirdi? Bizlar uni bitta joyga olib borsak, bitta zo'r narsa berar ekan. O'tirganlar nima o'tirdi? Mana meni oldimga o'tirasan, yurib ket. Orqada o'tirdi. Men orqada Uyda. Ana ketdik. Aba boshim qayerga kirib ketdi? Ana ko'raman. Chichmay, sasib ketdi. Malika, hozir yig'laysan, Malika. O'zing urayapsan birinchi. Mubina muhabbat bo'ri. Mana bu yerda otlar bor ekan. Ye, to'xta, ketdik. Orqaga qayt. Ketdik. Ikkita ot bor ekan. 1 kilometr Oyda. Bosib o't. Urib ketdik. Bosib o'tmadik lekin. Qochib tur, bacham qochib tur. Suv darab ketmadim. Darab ketmadim. Darab ketmadim. Kim? Maxluq. 12, 12, o'lib ket. Uning o'zi qulagan ketdi. Cho'chqaday semiz ekan. Olg'a! Orqaga qaytma, orqaga. Benzin tugadi. Bo'rini bosib ketmoqchi edim-da. Yo, u, mana bu bosib ketgan bo'ri. Haliyam tirik bo'ri. Bu endi nima qilamiz? Hayda qani. Qanday haydayman? Ana chappacha. Bu ana ko'rdingmi? Ana. Ye? Tagimizda. Sakrayapti. Go'sht beringlar, go'sht. O'zimizni kesib beraylikmi? Bitta kattasi bosib ketdi. Ma! O'ldi. Go'sht berdi. Oyog'iga qaramadingda Shahror. Qalada yotishini. Shohlar urib ketdi. Qani go'shti? Bu ana buyuk. Nipple, nipple. Ana dedim. Mubina to'xtada. Sen ochqib o'lyapsan. Senga mana hamburger kerak. Gamburger. Hamburger. Ol. Qanday olaman? Endi eshikni ochib ketamiz. Eshik tashlab ketish kerak, chunki men eshik tocholmaymanda. Hamburgerni olsa bo'lmayapti, Mubina. Yordam kerak bizga. Hamburgerni olsa bo'lmayapti, Mubina. Apa bosmang gamburgerni. Mana buni mana piyozni olsang lekin. Piyoz yeymanmi? Nima qilay buni? Yeb qo'yay. Nimadir qildim. Burger. Burger o'lib ketdi. Mana bunimi? Qanday kelmay? Katta. Kabobga kirib olaymi? Ha. Kir. Qanday yotaman? Bitta berdi. Abash faqat ochish kerak. Qani? Ye, e? Qani? Yopaman. Ye, Och qolaman. Ochiq ketish kerak ekan men. Hayda. Bu turi bor. Qani ko'ray, qani hayda bo'layotganmi? Chiqqan ekanimi? Chiqqan shunday ketaveraman. Mubina, mana bu odam nima qilganimizni ko'rdi. Nima u? Go'sht. Hayda. Go'sht yeyishimiz kerak. Hayda ye. Senga mana bu go'sht. Mana go'sht. Mana men senga qo'yib qo'yaman. Rahmat. Yoping. Go'shtimni yeb olay shu vaqtida. Ya, boshim ketdi. Oyog'ing uzilib ketdi, Mubina. Yetishib ketding. Haydar! Orqaga qayt! Orqaga qayt, moshin! Kabobga minib olay uchib. Ketdi. Nima? Apa kapotni Kim chichib ketgan mana bu yerga? Qani? Kim? Kim chichib ketgan mana bu yerga? Olmaganmi? Yo'q, po'qni olib nima qilamiz? Go'shtingni yedingmi? Man Yaxshilab och, yaxshilab och. Bobomday qilib ochsam. O'tir. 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 O'tiradi. Sen tortib olding. Chapotni tortib olasan bu ketishda. O'tiring. Voy da. O'tirgan nasin. Mana uni bosaman. Qani? Sakrayapti-ku 10 santimetrga. Sen Olmasini oldiga qara. Kuyyapti. To'xta, nima bo'ldi? Bilmayman, motor qizib ketgandir. Nima tortib olding? Ey Xudoyim. Motor turtibman. Motor qani? Mana bu motor, ana shu motor. Mana yerga joti bor. Nima qilamiz endi buni? Ketib bo'ldi. Eshikni ochamiz. Nima qilamiz? Kechqurun bo'lyapti bu bina. Ketish kerak. Mana bu. Ketaman qara. Bo'ldi, men tomga chiqib bor, tomga chiqib bor. Qo'ymaymanmi? Yo'q. Eshikni yopingizlar. Yo'q, qo'ymayapsan. Olg'a! Qo'ymasam tomdan yeb ketaveraman. Bu bina yurmayapti. Yurmayapti. Ye? Ha? Mana nima qo'yibman. Men eshikka tog'lamayman. Ha? Senga bu eshikni yop demoqchi edim men ham. Ay, ana eshikda yochiqda. Uy, datay. Yo'q, chiqib qolmaysan. Pistolet olaylik, pistolet. Pistolet olsa bo'lmayapti. Vaa kelyapti. Pistoletni olsa bo'lmayapti. Qochaveramiz agar. O'tir. Qizim ketibdi. Ketdi Shohruh, motor qizib ketdi. Motor qizib ketdi. Derazadan poylab turamiz. Eshikni ochayinmi? Qani? 3 2 1 qoch! Degani emas-ku. Ketdik agar. O'tir ketdik. Ketdik. Voy da! Yur! Yurmayapti bilmagan. Nimadan qilib ketdi? Yugurishni bos. Qaytdik mashinaga. Mashinani ichida pul bor. Chiq! Voyda! Men. Bu nimaga eshik ichiga kirib?